Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish fanidan o'tadigan mavzuyimiz o'rmon resurslari va ularni muhofaza qilish. Endi rejalarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi rejamiz o'rmon resurslari haqida tushuncha. Keyingi rejamiz, ikkinchi rejamiz o'rmonlarning asosiy turlari. Uchinchi rejamiz o'rmonlarning tabiat mintaqalari bo'ylab joylashuvi va oxirgi, ya'ni 4-chi rejamiz o'rmonlarning ahamiyati va ularni muhofaza qilish. Endi shu rejalar bo'yicha, demak, mavzuyimizni yoritamiz. O'rmon resurslari bu nima? O'rmon resurslari shu tabiat resurslarining eng muhim turlaridan biri hisoblanadi. U mamlakat hududidagi o'rmon yog'och zaxiralari, yem-xashak, ovchilik resurslari va yovvoyi o'simliklarning mevalari, dorivor o'simliklar va boshqalarni o'z ichiga oladi. 20-asrning 80-yillaridagi ma'lumotlarga ko'ra, shuni aytishimiz lozimki, yer sharida quruqlikning 30%ni o'rmonlar tashkil etgan, biroq ular maydoni yildan yilga qisqarmoqda. Jahon bo'yicha umumiy o'rmon yerlari maydoni 4 milliard gektar. Shundan yalpi o'rmonzorlar 3 milliard gektarga teng. Jami yog'och zaxirasini aytadigan bo'lsak, 356,7 milliard metr kubni tashkil etadi. Har yili tayyorlanadigan yog'och miqdori esa 3 milliard metr kubdan ko'proq hisoblanadi. Endi aytadigan bo'lsak, Lotin Amerikasi o'sha yog'och zaxirasini ko'pligi jihatidan qit'alar bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Rossiya, AQSh, Kanada va Braziliya yirik o'rmonlar resurslariga ega hisoblangan davlatlar hisoblanadi. Endi o'rmon resurslarining asosiy o'sha qimmatli mahsuloti bu sanoat qurilishining ko'pgina tarmoqlarida ishlatiladigan va o'rmon daraxtlarida foydalanilgan yog'och hisoblanadi. O'rmon resurslaridan sanoatda, ya'ni ishlab chiqarish tarmoqlarida foydalanish, undagi daraxtlarni tur tarkibini aytadigan bo'lsak, uni ahamiyati juda yuqori. O'rmon sanoatida yog'och yuqori sifatli bo'lgan igna bargli, yumshoq va qattiq bargli daraxt turlari ko'p ishlatiladi. Yumshoq bargli qayin, tog'terak va boshqalardan esa kam foydalaniladi. O'zbekistonning o'sha o'rmon fondi jami 10 million gektarga teng hisoblanadi. Shundan qariyb 2 million gektar maydoni o'rmon bilan qoplangan. O'rmonli yerlar tekislikda, qumli hududda 3 million gektarni, tog' yonbag'irlarida 0,5 million gektarni, qayrlardagi o'rmonlar maydoni 31 ming gektarni, tog' vodiylardagi to'qay o'rmonlari maydoni esa 23 ming gektarni tashkil etadi. Respublikamiz o'rmonlariga ancha kambag'al hisoblanadi. Ya'ni mamlakat hududining o'sha 5%ni tashkil qiladi desak ham bo'ladi. Avvallari hattoki o'sha 19-asrning o'rtalariga qadar tog' yonbag'irlarini 700-800 metr balandligigacha keng bargli va mayda bargli o'rmonlar bilan qoplangan bo'lgan. O'sha adirlar va past tog'lar pista, bodomzorlar bilan qoplangan edi. Bir vaqtlar o'sha Zarafshon, Surxondaryo, Qashqadaryo, Zomin, So'x, Sangzor va boshqa daryolar orqali kesilgan holda o'sha o'rmon yog'ochlar oqizilgan. Tog'lardagi archazorlar, bodomzorlar, olmazorlar, olchazorlar tekislik va tog' etaklaridagi shahar aholisi
ya'ni o'sha shaharda yashovchi aholi tomonidan qurilish materiali sifatida pista tayyorlash uchun to'xtovsiz qirqilib turgan. Tog'lardagi daryo va soy vodiylaridan topilgan mis, temir rudalardan metall olishda ko'plab daraxtlar kesib yoqilgan. Shuning uchun ham tog' yonbag'irlari va daryolar bo'ylaridagi to'qayzorlar o'rmonlariga juda ham kambag'al hisoblanadi. Archazorlar siyrak, ba'zan katta maydonlarda archa uchramaydi. Ularni asosan 1800-2000 metr balandlikdan boshlab orta borishini kuzatishimiz mumkin. Endi tekisliklarga keladigan bo'lsak, tekisliklarda ham qora va oq saksovul, cherkes, qandim, shuvoq, to'qayzorlardagi o'sha turang'il, jiyda, tol asosan yoqilg'i sifatida qirqilib turganligi tufayli endilikda siyrak uchraydi. Qashqadaryo, Zarafshon, Amudaryo, Surxondaryo, Chirchiqning to'qayzorlari 20-asrga qadar asosan qirqib bo'lingan. Faqat o'sha onda sonda kichik maydonlarda dov daraxtlar saqlanib qolganini ko'rishimiz mumkin. To'qayzorlar keyingi yillarda o'sha ayovsiz yo'q qilindi. Binobarin insonni o'sha xo'jalik faoliyati ta'sirida ham o'rta asrlarda, xususan 18-19-asrlarda o'sha o'simlik qoplamining siyraklashuviga jiddiy ta'sir ko'rsatib boshladi. 20-asrda dov daraxtlarni, demak, yangi yerlar ochish maqsadida to'qayzorlarni yo'q qilinishi davom etmoqda. O'zbekistonda o'rmonlar geografik joylashuviga ko'ra 3 toifaga bo'linadi. Tog', cho'l, to'qay o'rmonlari. Endi tog'li hudud mamlakatda 6,634,000 gektarga teng. O'zbekiston Respublikasi O'rmon qo'mitasi, ya'ni bu 1995-yildagi ma'lumotga ko'ra tayanib aytilmoqda. O'sha maydonni 601,000 gektar qismida o'rmon o'sishi mumkin. Hozirgi kunda esa atigi 105,000 gektardan ziyodroq hudud o'rmon bilan band hisoblanadi. Tog' yonbag'irlarining o'sha o'rmon bilan qoplanganlik darajasi atigi 2,5% ni tashkil qiladi. Tog' o'rmonlariga o'sha uning siyrakligi, yakka holda o'sishi, daraxtlarning ko'pligi, daraxtlar orasidagi yalangbosh joylarning ko'pligi misol qilib aytishimiz mumkin va o'sha joyga xosligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha tog' o'rmonlarining asosiy qismini archazorlar, pistazorlar, yong'oq, mevali daraxtzorlar tashkil etishini aytib o'tishimiz joiz. Endi archa o'rmonzorlari 3 turdagi, ya'ni yarim sharsimon, Zarafshon va Turkiston archa turlaridan iborat. Zarafshon archasi, ya'ni keng tarqalgan hisoblanadi. 1500-2300 metr balandliklarda uchraydi. Yarim sharsimon, ya'ni sovur archa 2000-2700 metr balandliklarda tarqalgan bo'lib, Turkiston archasi esa asosan Turkiston tisma tog'larida 2200 metr balandliklarda uchraydi. Tog' o'rmonlari orasida pistazorlar maydon jihatidan 2-o'rinni egallaydi. Pista qurg'oqchilikka chidamli va qimmatli mevali daraxt hisoblanadi. Pistazorlar sof holda qurg'oqchil tog' etaklari va past tog'lar yonbag'irlarida tarqalgan. Pistazorlarning asosiy qismi Bobotog' tizmasida, ya'ni Surxondaryo maydoni 50,000 gektarga, ya'ni qisman Samarqand atrofida va boshqa tog'li hududlarda uchrashini aytishimiz mumkin. Endi archazorlar bilan pistazorlar oralig'ida bodomzor, yong'oq, tog', olcha, olma, o'rik, do'lana, namatak, qoraqand va boshqa daraxtli butali o'rmonzorlar joylashganligini aytishimiz mumkin. Ular ko'plab meva berishi bilan birgalikda yonbag'irlarni surilma va eroziyadan muhofaza qiladi.
Tog' o'rmonlarining ahamiyatini aytadigan bo'lsak, judayam beqiyos, lekin aholi o'sha yoqilg'i bilan to'la ta'minlanganligi va qurilish materiallari bilan ham barcha joylarda yetarli ta'minlanganligi tufayli o'rmonlarda o'sha qirqish hollari uchrab turibdi. Masalan, Toshkent viloyatini aytadigan bo'lsak, Bo'stonliq tumanida har bir oila bir yilda yoqilg'i sifatida o'rmondan 15-20 metr kub o'tin to'playdi. Qurigan daraxtlar, butalar bilan birgalikda o'sib turgan daraxtlar ham qirqilmoqda. Cho'l mintaqasida o'rmonlarning ahamiyatini aytadigan bo'lsak, nihoyatda katta. Ular qumli cho'llarda qumlarning ko'chib yurishi to'xtasa, sug'oriladigan hududlarda unumdor tuproqning uchib ketishiga to'sqinlik qiladi. Endi yaylovlarda va buta daraxtlarning mavjud bo'lishi o'sha Qorako'l qo'ylari iste'mol qilinadigan turli xil o't-o'lanlarning o'sishiga imkon beradi. Oq va qora saksovul, cherkes, qandim kabilar o'rmon hosil qiluvchi daraxt va butalar hisoblanadi. Ular zich o'sgan joylarda yaylovlar mahsuldorligi gektariga 2 sentnerdan kam bo'lmaydi, ba'zan 4-5 sentnergacha ko'tariladi. Ammo respublikani o'sha cho'l qismida geologik qidiruv ishlarini faollashuvi, avtotransport harakatini kuchayishi, turli ma'danlarning qazib olinishi keng miqyosda amalga oshirilayotganligi, shaharchalar qurilayotganligi, yaylovlar qisqarishiga ta'sir qilyapti va mavjud o'rmonlar qisqarib ketmoqda. Keyingi rejamizga o'tadigan bo'lsak, cho'l mintaqasida hozirgi kunga kelib 1 millionga gektarga yaqin maydonda o'sha harakatdagi qumlar vujudga kelgan. Ulardan hech qanday o'simlik o'smaydi, yaylov sifatida foydalanilmaydi. Shuningdek, 5 million gektarga maydonda mahsuldorligi juda kam bo'lgan gektariga o'sha 0,5 sentner yaylov vujudga kelgan. Bu hududda harakatchan qum massivlari ustuvorlikka ega hisoblanadi. Ya'ni ular o'sha mavjud yaylovlardan to'g'ri foydalanmaslik oqibatida tarkib topgan. Vohalar aytadigan bo'lsak, Buxoro, Qarshi, Qorako'l, Qoraqalpog'iston, xususan o'sha To'rtko'l, Ellikqal'a bilan qumli cho'llarni bir-birlari bilan tutashgan mintaqalarida 200 ming gektar maydonda harakatdagi barxanli qum shakllari mavjud hisoblanadi. Bu hol yoqilg'i sifatida saksovullar, cherkes va boshqalarni qirqish natijasida vujudga kelgan. Ya'ni to'qayzorlar yildan yilga kamayib bormoqda. 1978-yilda ularni demak maydoni 78 ming gektarga, 1983-yilda 34 ming gektarga, 1992-yilda esa 31 ming gektargacha kamayganini aytishimiz mumkin bo'ladi. O'simliklar o'sha tuproq va shamol eroziyasiga qarshi barqarorligini oshirishda bosh omil hisoblanadi, chunki o'simlik mavjud bo'lgan joyda suv yoki shamol o'z kuchini kamaytiradi. O'simlik qoplami tuproqqa chuqur kirib borgan sari uni yuvilish, surilish va o'sish jarayonlaridan, ya'ni saqlaydi. Ular barglari, novdalari va poyalari, xullas barcha tanasi bilan yog'in sochinning asosiy qismini qabul qiladi va tuproqqa nam kam tushadi. Natijada shamol vaqtida uning yo'nalishlariga ro'para bo'lib, kuchini ancha qirqadi. Agar shu o'simlik siyrak yoki butunlay mavjud bo'lmagan sharoitda eroziya, surilma, sel, garim sel kabi noxush hodisalar o'sha tabiiy komplekslarga jiddiy zarar yetkazishini aytishimiz mumkin. Eng dahshatlisi o'sha tuproq usti yuvilish va
u qulay sharoitlarda jar eroziyasiga o'tib ketishi tabiatda ko'p kuzatilishini aytib o'tishimiz mumkin. Endi qiyo tog' yonbag'irlarida o'sha lyozsimon yotqiziqlar yoki lyoz qoplami yog'in sochin vaqtida namga bo'kishi natijasida og'irlik massasi bir necha barobar ortib ketadi va mazkur yotqiziqlar ostida, demak, suv o'tkazmaydigan qum tosh yoki namga chidamli boshqa jinslar o'sha qiyalik ustidan bir necha 10 yoki 100 metrgacha surilib tushishini aytishimiz mumkin. Endi o'rmonlarning ahamiyati, demak, o'rmonlarning ahamiyati juda katta va respublikada ularning maydoni nihoyatda kamligi hisobga olinishi kerak. Yangi o'rmonzorlar bunyod etish ishlari muttasil olib borilmoqda. Hozir cho'llarda o'sha qum relyef shakllarini, harakatlarini oldini olish uchun vujudga kelgan tog' yonbag'irlarida eroziya, surilma, sel hodisalari rivojlanishi to'xtab qolishi borasida joylarda tog' o'rmonzorlari barpo etilmoqda. Sug'oriladigan o'sha yerlardagi butazorlarning tuproqni o'sha eroziya va shamol uchirib ketishi, shunga qaramasdan mamlakatda o'sha o'rmonlar maydonini keskin ravishda kengaytirish ishlari hali talab darajasida emasligini aytib o'tishimiz kerak. Yangi o'rmonlarni kamiga yiliga o'sha 100-120 ming gektar maydonda bunyod etish ko'zlangan maqsadga erishishga imkon beradi. Ya'ni bu borada vohalarning qumli cho'l tutashgan nuqtasida o'sha oroliq butazorlar vujudga kelishi maqsadga muvofiqdir. Chunki bir nechta maxsus qatorlarda aytishimiz mumkin, cho'ldan esadigan issiq va changli shamollarni tutib qoladi. Harakatdagi qumlarni esa mustahkamlanishini ta'minlaydi. Endi cho'l sharoitida avtomobil yo'llarini ikki chekkasida yo'l, ya'ni cherkes, qandim, oqsoqsovul va boshqa vujudga keltirilishi avvalo shu yo'lni qum bosishdan saqlasa, boshqa tomondan yo'lovchilar o'sha estetik zavq olishini ko'rishimiz mumkin. Yo'l chekkalarida o'ziga xos mikroiqlim vujudga keladi. Qumli cho'llarda bir tomondan yaylovlarning mahsuldorligi kamligi, ikkinchi tomondan o'sha harakatdagi qumlarni mavjudligini hisobga olgan holda aytishimiz mumkin. Bunda aholi punktlari, quduqlar, shaharchalar, turli inshootlarni o'sha suv, neft va gaz quvurlari chekkalari ham hisobga olinishini maqsadga muvofiq deb aytishimiz mumkin. Endi yirik sanoat tugunlari va korxonalari o'sha hududlarda va ular atroflarida maxsus bunyod etish har jihatdan hisobga oladigan bo'lsak, o'sha daraxtlar zararli moddalarni, ayniqsa changlarni yutib, havoni tozalaydi. O'sha havo namligi va haroratni me'yorida bo'lishini ta'minlaydi. Endi bu borada eng ishonchli, eng arzon, tez muddatlarda samara beradigan tadbirlar ma'lum loyihalar asosida vujudga keltirish iqtisodiy jihatdan arzon hamda zarur hisoblanadi. Endi fitomeliorasiya, ya'ni o'simliklarni ekish va o'stirish bilan melioratsiya qilish yo'li bilan o'sha tuproqni eroziyadan, deflyatsiyadan saqlab qolish o'sha Amudaryo deltasi va Orol bo'yi qurigan qismida amalga oshirilmoqda. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.